Mana hozir O'ktam akam mana shunday holatdalar, oyoqlarini bosishga qiynalyaptilar. 3 kundan keyin sizni o'zingiz yurib tashqariga chiqishingizni ko'ramiz nasib bo'lsa. To'g'rimi Nurlan mirzo? Inshaalloh. Yuring qani yana bitta, ha. Tasavvur qiling, men joyimga bir 18 yoshar Ksyushala turibdi. Aha. Молодец. Oh demang. Oh demang. Men kasb bor. Nima bo'ldi qil, nima qizg'anasiz? Qoching bu yoqqa. Qoching, nima endi da burilingizlar. Kasb bor-ku? Kasb bor-ku, o'sha yerga Qo'yib yuboring. Ikkovingiz ham qo'yib yuboring. Orqaga. Ana shuni har kuni siz qarang, yo'q, og'ridi demang. Har kuni yuring bir. Har kuni mayli og'risa ham mana shunday yuring. Izzat opa yurg'izing. Mana. Boshlangan. Yo'q, tayoq kerak emas. O'zingizni urallar keyin qo'ying tayoqni. Buni bilan urmayman. Kichkina oyog'ini ko'tarib yotgan kezdeda Mana. Kichkina massaj qilasiz. Massaj qilasiz. Mana bu yerga massaj qiling.